Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan odatdagi videoroliklarimdan ozgina boshqacharoq videorolik olamiz. Mana shunaqa daraxtni, yog'ochini ko'tarib keldim hovliga borib. Mana shu yog'ochdan bugun bir narsalar yasaymiz siz bilan. Bu ham endi gul bilan bog'liq bo'lgan masala. Hozir videoroligim davomida ko'rasizlar nima qilishimni. Mana shunaqa tuvak tanlab oldim. Aynan mana shu tuvakka shu yog'ochimizni o'rnatamiz. Hozir bu jarayonni ham ko'rsataman. Birinchi o'rinda mana bu tuvagimizni teshikchasini yopib olishimiz kerak. Nima uchun yopayotganimizni ham tushunib yetasiz hozir. Men mana shunaqa skotchdan, qog'oz skotchdan foydalanaman. Shunday qilib yopib olamiz. Endi bu shoxchamizga mana shunaqa shurup qotirib olaman. Uch tarafiga shunday qilib shurup qotirib olaman. Muhammad Mustafa ham shu vaqt shovqin qilishni boshladi. Mana shoxchamizni uch tarafiga shurup qotirib oldim. Mana bu gips. Bunga hozir suv aralashtiramizda suyuqlik yaratib olamiz. Aynan o'sha yog'ochimizni tuvakka qotirish uchun. Kamochkalari qolmaydigan qilib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana bu tuvagimizni tagiga mamdaqa qilib narsa tiqib oldim. Bu skotchimiz yordam bermasligi mumkin deb. Endi qarang, buni nima qilamiz? Gipsimiz tayyor. Mana bu shoxchamizni, boltlarni qo'yib oldik. Endi buni tagiga tosham tashlaymiz. Uchun mustahkamroq bo'lishi uchun tosh tashladim. Shu tayyorlab olgan gipsimizni bismillah qo'yib olamiz. Hoppa. Bu daje kaman bo'ldi. Mana shu holatda turadi bu. Hozir yana ozgina tayyorlab olaman gips. Mana tayyorlab oldim. Endi yana qo'shimcha ustiga qo'shamiz. Toshlari polni yopilguncha. Gips darrov qotadi. Endi qotguncha buni chekkaga olib qo'yamiz. Markazida ushlashimiz kerak. Mana shu holatda turadi. Tanasiga ham tekizib qo'ydim daraxtni. Ushlarni artib olaman lattada. Tuvagimizni ham chekkalarini artib olaman. Xullas mana shunday turadi. Faqat bunga yordam berishimiz kerak. Yaxshi joylashib olishiga. Iloji boricha mana shunday qilib qotguncha kutamiz. Qotgandan keyin ishimizni davom ettiramiz. Gipsimiz qotib olguncha bizga mana shunaqa kichkina 0,5lik baklashkadan bir nechta kerak bo'ladi. Bularni mana shunaqa apparat yordamida teshib olamiz. Hozir u jarayonni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Bu apparatimiz bilan mana shu baklashkachalarimizni teshib olamiz.
Şimdi kılıp hamma tarafını teşip çıkaman. Mana shunday qilib teshib olamiz. Bu teshib olgan baklashkachalarimizni endi kesib olamiz. Bizga kerakli bo'lgan joyini qoldiramiz, qolganini kesib tashlaymiz. Bizga mana shu taraf kerak. Shunday qilib ko'pgina kesib olamiz, 5-6 tani. Gipsimiz qotguncha ancha vaqt ketadi. Ungacha bizga kerakli bo'ladigan materiallarni taxlashda davom etamiz. Baklashkalarimizni kesib oldik. Endi navbat traditsionskiy gulimizga. Buni ham chiroyli qilib mana shunday uzunlikda qilib kesib olamiz. Bizga ko'pgina traditsionskiy gullari kerak bo'ladi. Ham bu gulimizni kesib yoshartirib olgan bo'lamiz. Ham o'zimizga kerakli bo'lgan materiallarni yig'ib olamiz. Shunaqa qilib ko'pgina gulchalarni tayyorlab olaman. Mana gulimizning holati. Balo qolmadi. Bu akamni guli edi. Gulini ahvolini ko'rsa akam meni umuman uyga qaytib kirgizmasa kerak. O'g'irlab keldim gulini. Uxlab yotgan edi. O'g'irlab keldim. Achab qildim. Mana materiallari. Hozir buni ko'pgina qilib, chiroyli qilib bir narsalar yasaymanda. Agar ja urishadigan bo'lsa akam, gulimni shunaqa holatga keltirding deb mana shu yasaganimni akamni o'ziga sovg'a qilaman. Lekin mana buni kesganimiz uchun rosa zo'r shoxlaydi endi. Hamma qurib, yomon bo'lib qolgan barakchalarni, shoxchalarni olib tashladim. Endi zo'r bo'lib shoxlaydi. Daje o'ylab qoldim, buni yaxshi shoxlaguncha uyimda saqlab tursam ekan deb, chunki bu ahvolni ko'rsa akam qo'rqib ketishi aniq. Daptala bo'ldi. Mana shuncha qalamcha kesib oldim bundan. Material og'inimizcha mana bu albastirimizmi, nima gipsimizmi, bu ham qotib bo'ldi. Endi bunga ishlov berishni boshlaymiz shoxchalariga. Qo'ldan kelguncha mana shunaqa baklashkachalarimizni kesib olgan baklashkalarimizni shunaqa shoxchalariga o'rnatib chiqishimiz kerak. Qanday qilib o'rnatamiz ekan bilmayman. Bizga bunaqa xomot kerak bo'ladi. Xomotmi, xomotmi? Har doim shuni ismini bilmayman. Demak, boshlaymiz. Qarang, bu xomotchamizni teshikchalariga tiqib olishimiz kerak. Mana ikkita teshikchasiga tiqib oldimda, shuni endi shoxchamizga qotiraman. Ishqilib akam ko'rmayotgan bo'lsin bu videomni. Chunki gulini obormay turmoqchi edim. Ko'rib qolsa hech narsa demaydi meni akam, yaxshi. Meni akam bitta gullar uchun singlisini xafa qilmaydi. To'g'rimi akajonim?
uxlab yotgan ekansiz. Uyg'otishga ko'zim qiymadi. Men indamasdan o'g'irlab qaytavordim Gulizni. Nima qilay? Jinchimnisi bo'lsam. Mana shunday qilib o'rnatib olamiz mana. Bittasi o'rnashdi. Endi ikkinchisini ham o'rnatamiz. Demak, так, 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 mana shu tarafiga o'rnatsak bo'ladi. Yaxshiroq o'rnatishimiz kerak. Qimirlamaydigan qilib. Aka singillar bir xilmiz. Qayerga borsak gul ko'tarib kelamiz. Bizda onamiz shunaqa gulni yaxshi ko'radigan. Dadamiz shunaqa gulni yaxshi ko'radigan inson bo'lganligi uchun ikkalamizga ham o'tib qolgan shu o'sha xislatlar ota-onamizni. Mana buni ham o'tirib oldik. Qimirlamaydigan qilib qotirib olyapman kuchim yetganicha. Ikkitasini qotirdik. Endi qolganini nima qilamiz? Bu yoqqa bitta alohida, bu yoqqa bitta alohida qilishim kerak shekilli. Bo'lmasam cho'pimiz uzunroq, o'shaning uchun shunaqa qilganim ma'qul. Mana endi baklashkamizni qotirib chiqqan mana bu xamotni nimani kesib chiqamiz uchlarini. Mana shunday qilib chiqamiz. Bo'ldi shekilli. Ana endi eng asosiy ishni boshlaymiz. Endi mana shu baklashkachalarimizni tuproqdan to'ldirib chiqamiz. Hamma joyini sochib, to'kib albatta rasvo qilib ishlashimiz kerak.
Baklashkachalarimizni teshib olganimiz evaziga baribir tuproq tushadi. Iloj yo'q. Bir marta solib olganimizcha. Shunday qilib hammasini to'ldirib chiqamiz. Mana o'rtoqlar, hammasiga tuproq soldim. Endi tuproqlarni namlab olaman. To'ldirib solganman, ehtiyot bo'lib namlashim kerak. Mana shunday qilib hamma yog'iga nam boradigan darajada suv yuboraman. Ana endi asosiy ishga o'tsagan bo'ladi. Endi mana shu qalamchalarimizni ekib chiqamiz. Mana shu teshikchalarga. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi. Agar gulimiz osonlikcha kirmasa tuproqqa ozgina gugurt cho'p yordamida teshikcha qilib ekib olganimiz ma'qul. Tushib ketmaydi, mana usti ochiq, ustidan keyin ozgina bosib qo'ysak tuprog'ini joylashib ketaveradi yana. Mana gullarimni ekib oldim, lekin afsuski mana shu ikkalasiga yetmay qoldi. Shuning uchun buni arralab kesib olib tashlayman. Mana shu shoxini. Charchadim. Hozir endi mana bu ustki taraflariga ham gul ekib chiqaman yetganicha. Mana o'rtoqlar, va nihoyat. Hoy, bellarim og'rib ketdi. Mana shunaqa daraxtchamiz paydo bo'ldi. Mana bu tanasini yaxshilab artib yuvib olaman yoki bo'lmasa kraskalab tashlayman. Buni ustiga tuproq solaman. Xuddi daraxt tuvakka ekilib turgan va daraxt mana shunaqa traditsionskiy gullar chiqqanday bo'lib ko'rinishi uchun borini ko'rsatayapman sizlarga. Agar gulim ko'proq bo'lganda bu shoxini ham kesib tashamasdim, qo'yardim, bundan ham chiroyli bo'lardi, lekin hozir ham ja xunik ko'rinishda bo'lmasa kerak. Endi qo'ldan kelgancha yasadim. Hozir bular bitta-bitta shoxchadan iborat. Ozroq turgandan keyin
ko'pgina pishni bo'lib yonlaridan shoxchalar uyg'onib, yana ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Mana shunaqa daraxtcha yasayman deb hamma gullarimni yo'q qildim. Endi bularga sprey qilib qo'yamiz. Soya salqin joylarda o'saveradi endi. Tik tushadigan quyoshga qo'ymaymiz tradiskanskiy gulni. Sug'organimizda ham shunaqa sprey qilib sug'orib tursak bo'ladi. Bu tuvaklarni tepasidan baklashkalarni yuqori qismi ochiq. Shayodan suv quysak ham bo'ladi. Hozir endi nam holatda turibdi tuproqi, shuning uchun suv berishimiz shart emas. Tuproq to'ldirib olib, ustiga toshlar bilan bezak qo'ysak ham bo'ladi. Hozir shu tuprog'ini ham birdaniga sop ko'rsataman sizlarga. Mana ichiga tuproq ham soldim, xuddi tuvakda ekilib turganday bo'lib ko'rindi. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan video roligimni yakunlasam ham bo'ladi. Bu videoni olgunimcha 10 ming marta telefonimni o'chirib yoqdim. Muhammad Mustafa bu orada uxladi, cho'mildi, ovqatlandi. Xullas, juda ham ko'p o'chirib yoqdim va juda ham charchadim. Ancha vaqtim ketdi. Endi pauzaga qo'yib oldim. Kadr orqasida juda ham ko'p mehnat yotibdi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing. Qilgan mehnatlarimizni like bilan baholashingiz mumkin. Keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.